Tunkafonni mana bunaqangi zanglab ketganlar nima qilsa bo'ladi, mana qarani. Zang zang chiqaraveribdi tunkafon. Mana tunkafonni ahvoli. Mana zangi qarani, zangi. Deb o'ylaganlar uchun qarab turinglar. Qani zang? Qani zang? Mana shular zangmi? Mana shu yerda zangmi? Mana. Tunkafon deb qo'yishibdi buni, tunkafon. Mana shu zangmi? Qani zang? Yo'q, mana ular zang. Artilganiga 6 yil bo'lyapti. Bu kir okalar, kir, zang emas. Ko'pchilik mana shuni zang deb o'ylar ekan. Mana. Mana. Ashalar chichib tashlagan, pastdan uncha bilinmaydi, pastdan zang o'xshab ko'rinadi haqiqatda. Buni chiqib ko'rsangiz, oldindan ham zang o'xshab ko'rinar ekan lekin. Artsangiz lekin ketaverar ekan, qarang. Tunkafon bo'yicha, Tunkafon xizmati bo'yicha aloqaga chiqaverasiz.